Oqsaroy suv omborida favqulodda holat kuzatildimi? Muxbirimiz manzilga borib holatni o'rgandi. Poytaxtdagi maktablarda mas'ullar daraxtlarga nega shafqatsiz munosabatda bo'lyapti? Holatni o'rganamiz. Yunusobod tumanida portlash sodir bo'ldi mazmunidagi xabarlar qay darajada asosli? Muxbirimiz manzilga bordi. Navoiy viloyatida mudhish avtohalokat, bir oilaning 5 a'zosini qurbon qilgan holat tahlili. Bugun markaziy studiyada batafsil. Assalomu alaykum, mening yurtim telekanalida markaziy studiya informatsion shousi va biz jonli efirdamiz. Assalomu alaykum. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev 11-iyun kuni Ozarbayjon madaniyat kunlarini o'tkazish doirasida mamlakatimizda bo'lib turgan Ozarbayjon Respublikasi madaniyat vaziri Adil Karimlini qabul qildi. O'zbekiston va Ozarbayjon o'rtasida ustuvor hisoblangan gumanitar sohadagi munosabatlarni rivojlantirishga urg'u qaratilgan. Yo'l xaritasi asosida faol muloqotni va tadbirlarga boy madaniy dasturlarni davom ettirish, UNESCO, ISCO hamda Turksoy kabi xalqaro tashkilotlar doirasida qo'shma tashabbus va loyihalarni ilgari surish muhimligi ta'kidlandi. Shuningdek, O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev 11-iyun kuni Amerika Qo'shma Shtatlarining savdo vakili Ketrin Taynni qabul qildi. Amerika idorasi rahbari O'zbekiston yetakchisiga AQSh prezidenti Jo Baydenning salomi va eng ezgu tilaklarni yetkazdi. Uchrashuv davomida ikki tomonlama strategik sheriklik munosabatlarini yanada mustahkamlash, savdo-iqtisodiy va investitsiyaviy hamkorlikni kengaytirish masalalari muhokama qilindi. Hozir esa kunning eng muhim xabar va yangiliklar dayjestiga e'tiboringizni qaratmoqchimiz. Prezident Shavkat Mirziyoyev muborak Qurbon hayitini nishonlash to'g'risidagi qarorni imzoladi. Hujjatga ko'ra O'zbekistonda Qurbon hayiti 16-iyun, yakshanba kuni nishonlanadi. Uning birinchi kuni dam olish kuniga to'g'ri kelishi munosabati bilan 17-iyun dam olish kuni, 18-iyun esa qo'shimcha dam olish kuni etib belgilandi. Bugun 11-iyun kuni Sergeli tumani 6-adahasidagi avtosalon oldida joylashgan avtoservisda yong'in sodir bo'ldi. 4 ta yong'in qutqaruv ekipaji voqea joyiga yetib borib alangani o'chirgan. Yong'in oqibatida avtoservisning ichki qismi va ichkarida bo'lgan 3 ta avtomobil yonib zararlangan. Tan jarohati olganlar va halok bo'lganlar to'g'risida ma'lumot kelib tushmagan. Narxlarni sun'iy oshirish yo'li bilan 20,5 milliard so'm daromad olgan Navoiy azot aksiyadorlik jamiyatiga nisbatan chora ko'rildi. Aniqlanishicha 2021-2023 yillarda mineral o'g'it, polivinil xlorid va formalin mahsulotlari tegishli jadvalda nazarda tutilgan muddatlarda va hajmlarda savdoga qo'yilmagan. Aksiyadorlik jamiyatiga nisbatan ish qo'zg'atilgan. Qonun buzilishini bartaraf etish bo'yicha ko'rsatma berilgan. Samarqand viloyati Urgut tumanida xo'roz urushtirish uchun maxsus arena tashkil qilgan 45 yoshli erkak ushlandi. O'yinni tomosha qilish uchun 200 ga yaqin fuqaro yig'ilgan. Tashkilotchilarning yonidan o'yinga kelganlardan olingan 3 million so'm ashyoviy dalil sifatida rasmiylashtirilgan. Qimorxona tashkil etgan shaxslarga nisbatan tergov harakatlari olib borilmoqda. Kecha 10-iyun kuni Qashqadaryo viloyatidagi Hisorak suv ombori devori yorildi va oqibatda Shahrisabzdagi ayrim mahallalar suv bosdi, aholi boshqa manzilga ko'chib ketyapti, qochib qolyapti degan mazmundagi xabarlarga ko'zingiz tushgan bo'lsa kerak. Holat qay darajada haqiqatga yaqin? Tarmoqlarda tarqalgan xabarlar yolg'onmi yoki rost degan savolga javob topish maqsadida muxbirimiz Meraki shaharchasiga bordi, vaziyatni o'z ko'zlari bilan kuzatdi. 10-iyun kuni kechki vaqtga yaqin ijtimoiy tarmoqlar Hisorak suv ombori bilan bog'liq xabarlarga to'ldi. Meraki shaharchasi ichidan oqib o'tuvchi daryoning to'lib oqishi va daryo qirg'oqlarida suv biroz toshishi oqibatida Hisorak suv ombori yorilibdi degan asossiz xabarlar Telegram guruhlariga tarqaldi. Asossiz vahima ortidan yaqin atrofdagi Shahrisabz va Kitob tuman aholisi uylarini tashlab Kitob Pervali tomonga oshiqishgan. Oqibatda Pervalda tirbandlik yuzaga kelgan. Oradan biroz vaqt o'tib, Favqulodda vaziyatlar vazirligi holatga munosabat bildirdi. Ma'lum bo'lishicha 10-iyun kuni Hisorak suv ombori to'g'onning chap tarafida qo'shimcha tunnel ochish maqsadida olib borilayotgan ishlar oqibatida suv sizib chiqishi kuzatilgan. Avariya oqibatini bartaraf etish maqsadida O'zbek gidroenergiya aksiyadorlik jamiyati boshqaruv raisi rahbarligida viloyat hokimligi, viloyat favqulodda vaziyatlar boshqarmasi, viloyat ichki ishlar boshqarmasi boshliqlari va boshqa mutasaddi tashkilotlardan iborat tezkor shtab tuzilib, maxsus texnikalar yordamida barcha zarur muhandislik tadbirlari olib borilmoqda. Ha, kelyapti, ana suv keldim, mana suv keldi deb aytgan bo'lsa, bitta odamga ikkita odam mana shunday qo'shilib, bir qishloqqa ikkinchi qishloqqa uchinchi qishloq qo'shilib, butun vahima bo'lib ketdi. Hech vahima bo'ladigan tomoni yo'q. Mana hozir yonimizda-ku, mana daryoning bo'yida o'tiribmiz. Qani oqadigan sel kelyaptimi?
یا بر لایق سوکی لابدم یا بر نرسکی لابدم هیچ کلادیگن تمامه یا من؟ کی من این تلفن قلش یاب سوم برگنم مگه نه مگه تو اوزم نخبرم میگه کی اینترنتی کردند ترکب گیت کن سو خویرش کن گیت خوب خویر لیان چون یه واقع ما بود گیت و اتاق ما ترب سوم بر کردیم لالینی Ayni vaqtda vaziyat Favqulodda vaziyatlar vazirligi nazoratida. Shuni alohida ta'kidlash joizki, suv omboriga shikast yetmagan. Bugun 11-iyun haftaning seshanba kuni ayni vaqtda biz ijodiy jamoamiz bilan Shahrisabzdagi Xisarak suv ombori yonidamiz. Bu yerda vaziyat tinch ekanligini ko'rishimiz mumkin. Shuningdek, manzilda mahalliy sayyohlarga ham ko'zimiz tushdi. Shuningdek, Shahrisabz tuman hokimi hamda viloyat Favqulodda vaziyatlar boshqarmasi boshlig'i voqea joyida video murojaat qilib, vahimaga o'rin yo'qligini ma'lum qilgan. Shuningdek, mas'ullar aholidan yolg'on va vahimali ma'lumotlarga ishonmasliklarini so'ragan. G'olib Amirov Jamol Nazarov, Qashqadaryo. Navoiyda 2 avtomobil ishtirokida mudhish avtotransport hodisasi sodir bo'ldi. Oqibatda 6 kishi halok bo'lgani aytilyapti. Ular kimlar edi? Navbatdagi lavhada tahlil qilamiz. Yo'l xatoni kechirmaydi. Yo'l qoidalarini mensimaslik esa moddiy boylikni yo'qotish bilan birga yaqinlardan ayrilishga olib kelishi mumkin. Navoiy viloyatining Nurota tumaniga kiraverishdagi Dehbaland qishlog'i hududidan o'tgan Navbahor Nurota yo'lida 3 ta avtomashina ishtirokida yo'l transport hodisasida ham aynan shunday mudhish holat kuzatildi. Ushbu yo'lda harakatlanib borayotgan Onyx rusumli transport vositasi haydovchisi o'zi bilan bir yo'nalishda ketayotgan Damas avtomashinasini quvib o'tmoqchi bo'lgan vaqtida qarama-qarshi tomondan kelayotgan Gentra rusumli avtomashina bilan to'qnashgan. Hozirgi kunda 4R57 davlat ahamiyatiga ega Qizilqum xalqa avtomobil yo'lining 39-40 kilometrlari oralig'ida sodir bo'lgan mazkur og'ir oqibatli yo'l transport hodisasi yuzasidan Navoiy viloyat ichki ishlar boshqarmasi huzuridagi tergov boshqarmasi tomonidan Jinoyat kodeksining 266-moddasi 3-qismi A bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Ushbu yo'l transport hodisasi oqibatida Onyx avtomashinasi salonda bo'lgan bir oilaning 5 nafar a'zosi, 36 yoshli erkak, uning onasi, turmush o'rtog'i va 2 nafar farzandi vafot etgan. Ushbu ko'ngilsizlik bois Gentra rusumli avtomashina haydovchisi ham bu olamni tark etdi. Ayzabdurusulov va Sindor Pardaboyev Navoiydan tayyorlandi. O'zbekiston fashion moda industriyasida katta burilish, dunyoga mashhur El jurnali endi O'zbekistonda chop etiladi. Xo'sh, umuman O'zbekistonda modaga bo'lgan e'tibor qanday va bu jurnalni O'zbekistonda chop etilishi qanday ahamiyatga ega degan savolga Galdigilar orqali javob olamiz. Bugun O'zbekistonning taniqli dizaynerlaridan tortib, dunyo podiumlarida ishtirok etgan modellar kuchli hayajonda. Sababi El jurnali o'zbek moda industriyasida katta burilish qilish kutilmoqda. O'zi moda siz uchun nima malika? Moda men uchun O'zbekiston haqida gapirsak, bu dizaynerlarimizning mehnati. Moda men uchun bu hayotni rang-barang qilib beruvchi inson hayotidagi eng muhim faktor. Это как я себя чувствую, как я проявляюсь, это образ жизни. Mazkur jurnal haqida moda ixlosmandlari yaxshi bilishadi. U moda poytaxti Parijda 1945 yildan beri chop etilgan. Ellen Gordon asoschiligida barpo etilgan jurnalda moda, go'zallik va salomatlik haqidagi mavzular yoritila boshlangan. El jurnali 1980 yildan xalqaro bozorga chiqqach, u moda olamida katta ahamiyatga ega bo'ldi. Ushbu jurnal 45 ta davlatda litsenziya bo'yicha chop etilib, uning navbatdagi hamkori O'zbekiston hisoblanadi. El bugungi kunda 80 ta xalqaro nashriga va 55 ta veb saytiga ega. Yaqin yillardan boshlab moda industriyasi yaxshi rivojlanib kelayotgan O'zbekiston uchun bu jurnal qanchalik ahamiyatga ega? El juda ham katta ahamiyatga ega deb o'ylayman, chunki elni tarixi bor. El bizga yetib kelish uchun albatta bu uchun Fransiya xabardor bo'lish kerak. Demak, Fransiya bilan qandaydir bir hamkorliklar bo'ladi bizda. Men ishonaman, jurnalistlar Fransiyaga, fransiyaliklar esa biznikiga kelishadi. Albatta, bu narsa insonni birinchi o'rinda madaniy tomonlama rivojlanishga undaydi. O'ylaymanki, moda olamini yanada boyitadi, yanada qiziqarliroq qiladi. Мне кажется, это масштабно, это круто. Мне кажется, это изменит нашу модную индустрию в лучшую сторону. El O'zbekiston jurnalida moda, go'zallik haqidagi ma'lumotlardan tashqari O'zbekiston madaniyati, aholining yashash tarzi, me'moriy maskanlar hamda o'zbek to'ylari haqida maqolalar chop etildi.
etiladi. O'zbekiston uchun stremitelno razvivayotsya. O'zbekistonda moda sohasi juda tez rivojlanib bormoqda. Ushbu jurnalni olib kelish chog'i davlatingizni ko'p kuzatdik va elni navbatdagi hamkori O'zbekiston bo'lish kerak degan qarorga keldik. Biz O'zbekiston kabi yosh iste'dodlarni, madaniyatni qo'llab-quvvatlaydigan davlatni deyarli ko'rmadik va el yosh iste'dodlarni kashf qiladigan katta platforma bo'lishiga ishonamiz. El O'zbekiston jurnalining ilk nashri sentyabr oyida taqdim etilishi kutilmoqda. Toshkent shahridagi ikki maktabda g'alati hodisalar sodir bo'lyapti. Hududdagi daraxtlar yo kesiladi yo ko'chiriladi. Bunga mas'ul tashkilot Ekologiya, atrof-muhitni muhofaza qilish va iqlim o'zgarishi vazirligi ruxsat bergan mazmunidagi xabarlar tarqaldi. Ammo ijtimoiy tarmoqlarda bu qattiq tanqidga uchradi deyishimiz mumkin. Balki daraxtlar ko'chirilmaydi, kesib tashlanadi deyilgan fikrlarni o'qish mumkin. Xo'sh, bu qay darajada haqiqatga yaqin? Muxbirimiz manzilga bordi, vaziyatni o'rgandi. Hozir eshitamiz. Biz aynan holatga oydinlik kiritish maqsadida Shayxontohur tumanidagi 42 sonli maktabga yetib keldik. Mas'ullarning ta'kidlashicha, siz ko'rib turgan ushbu binoning aslida sig'imi 960 kishiga mo'ljallangan. Bugungi kunda esa aynan ushbu ta'lim markazida 2000 ga yaqin o'quvchilar tahsil olib keladi. Aynan shu sababli ham ushbu manzilda yana bitta binoga ehtiyoj sezilganligi sababli 39 ta daraxtni ko'chirib o'tkazish zarur bo'lgan. Bilasizmi, yillar davomida shu binoni orzu qilib kutdik. Bolajonlarimiz yillar davomida kutdi. Chunki bir smena emas, ikki smena emas, ayrim paytlarda uch smenada o'qishganiga guvoh bo'ldik. Albatta, o'quvchilar sig'mayapti. Mas'ullarga esa barcha daraxtlarni ko'chirib o'tkazib, 3 yil davomida parvarish qilish vazifasi yuklatilgan. Ushbu daraxtlarni ko'chirib o'tkazish uchun 100 millionga yaqin mablag' ajratilgan davlat byudjetidan. Ushbu qarorga muvofiq hozirgi kunda shu tegishli ko'chirib o'tkazish imkoniyatiga ega bo'lgan tegishli tashkilot tomonidan 3 yil qarab berish majburiyati bilan birgalikda ko'chirib o'tkazish uchun shartnomalar imzolangan. Shuningdek, Shayxontohur tumanidagi 48-chi maktabda ham aynan shu holat sodir bo'lgan. Bu manzilda esa 47 ta daraxt ko'chirib o'tkazilishi belgilangan. Vaziyat haqida ommaviy axborot vositalarida e'lon qilingan tanqidiy materiallardan so'ng jarayonlar to'xtatilgan aytilmoqda. Vazirlar Mahkamasining 464-chi sonli qaroriga asosan barcha agrotexnik qoidalarga amal qilgan holatda o'sha daraxtlar boshqa joyga ko'chirib o'tkazilishga tavsiya berilgan. Nima bo'lganda ham har bir harakat qonun doirasida amalga oshirilishi zarur. Daraxtlar ko'chirib o'tkazilgach, agar 3 yil davomida muammolar kuzatiladigan bo'lsa, uning parvarishiga mas'ul bo'lganlar jazoga tortiladi. Vaziyat esa jamoatchilik nazorati ostida bo'ladi. Muhammad Amir Hayotzoda, Dilshod Soatov, Markaziy studiya uchun. Dasturimizni davom ettiramiz. Alisher Navoiy nomidagi O'zbek davlat akademik katta teatrida davlat buyurtmasi asosida Shoir qalbi nomli milliy opera namoyish etildi. Mazkur opera asari O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi Haydarali Qosimov tomonidan sahnalashtirilgan. Shoir qalbi 2-chi uyg'onish davrining zabardast vakili, jamoatchilik harakati asoschilaridan biri shoir Furqat haqida hikoya qiladi. Asarda demokrat va ma'rifatparvar o'zbek shoiri Furqat yashab o'tgan davr va undagi muhit hayot ko'rsatib o'tilgan. Mazkur spektakl tomoshabinlar tomonidan olqishlar ostida qabul qilib olindi. Davlat xavfsizlik xizmati xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbirda esa prokuratura, ichki ishlar va advokatura tizimidagi korrupsion holatlarga chek qo'yilgan. Hozir shu haqda. Jumladan Jizzax viloyati prokuraturasining bo'lim prokurori davlat organi mansabdori shaxsi bo'la turib xizmat mavqeidan foydalangan holda noqonuniy boylik orttirishni maqsad qiladi. Buning uchun prokuror Jizzax shahrida yashovchi 1975-yilda tug'ilgan fuqaroni muqaddam jinoyat kodeksining 167-chi moddasi bilan sudlanganlik holatini o'zining vakolatli hamkasbi orqali olib tashlashni va'da qilib, evaziga 1000 AQSh dollari va bir dona Samsung Galaxy S24 Ultra rusumli telefon apparatini olgan vaqtda davlat xavfsizlik xizmati xodimlari tomonidan ashyoviy dalillar bilan ushlandi. Nima ishlasiz? Nima maqsadda ushlashdingiz? Qanaqa masalasi? Sudlagan holatni o'rganish uchun. Boshqa narsa oldingizmi? 1000 dollar telefon. Holat bo'yicha axborot berganmiz rahbariyatingizga? Yo'q.
Toshkent shahrida kuzatilgan holatda Yakkasaroy tuman ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi huzuridagi tergov bo'limi tergovchisi va 2 nafar surishtiruvchisi o'zaro til biriktirib, xizmat mavqeidan foydalangan holda bo'lim ish yurituvida bo'lgan jinoyat ishi bo'yicha ayblanuvchiga nisbatan qamoqqa olish tarzidagi ehtiyot chorasini qo'llamaslik hamda uning harakatlarini Jinoyat kodeksining 273-moddasi 5-qismidan 276-moddasining 2-qismi A bandiga qayta malakalash evaziga 7000 AQSh dollarini bora tariqasida olgan vaqtlarida davlat xavfsizlik xizmati xodimlari tomonidan ushlandi. Boshqa holatda esa poytaxtimizda istiqomat qiluvchi 1967 va 1970 yillarda tug'ilgan muqaddam sudlangan 2 nafar shaxs 1980 yilda tug'ilgan fuqaroning ishonchiga kirib, unga nisbatan Ichki ishlar vazirligi huzuridagi tergov departamenti ish yurituvidagi jinoyat kodeksining 168-moddasi bilan qo'zg'atilgan jinoyat ishini prokuratura organlaridagi tanishlari orqali uning foydasiga ijobiy hal qilib berish va qamoqqa olish tarzidagi ehtiyot chorasini qo'llamaslik evaziga 50 ming AQSh dollari talab qilish Davlat xavfsizlik xizmati xodimlari tomonidan Mirobod tumanida o'tkazilgan tezkor tadbirda firibgarlardan biri, ya'ni 1970 yilda tug'ilgan shaxs so'ralgan pul mablag'ini olgan vaqtida ushlandi. Hozirda ularni prokuratura tizimidagi tanishlarining shaxsiga aniqlik kiritish bo'yicha zarur chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda. Namangan shahridagi advokatlar hay'ati advokati viloyat ichki ishlar boshqarmasi tomonidan jinoyat kodeksining 168 va boshqa moddalari bilan qo'zg'atilib, hozirda Namangan shahar sudida ko'rib chiqilayotgan jinoyat ishi bo'yicha ayblanuvchiga nisbatan sud organlaridagi tanishlari orqali ozodlikdan mahrum qilish bilan bog'liq bo'lmagan jazo tayinlanishiga yordam berish evaziga 10 ming AQSh dollari talab qilib, 8 ming AQSh dollari olgan vaqtida xizmat xodimlari tomonidan ashyoviy dalillar bilan ushlandi. Ta'kidlash lozimki, mazkur advokat muqaddam jinoyat kodeksining 25 orqali 97-moddasi bilan sudlangan shaxs hisoblanadi. Hozirda mazkur shaxslarning barchasiga nisbatan jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan jinoyat ishlari qo'zg'atilib, qamoq ehtiyot chorasi qo'llanilgan. Muxbirimiz 17:30 da UzChiz xalqaro musobaqasidan jonli efirga ulanishni reja qilgan va biz hozir aynan ushbu manzilda jonli efir orqali bog'lanishga harakat qilamiz. Muhammad Amir Hayotzoda aynan o'sha manzilda. Assalomu alaykum, Muhammad Amir efirdasiz. Xo'sh, ayni payt shaxmat musobaqasida qaysi jarayon ketyapti? Assalomu alaykum. Shaxmat jarayoni oxirlab qoldi. Biz oxirgi marta jonli efirga chiqqanimizdan oradan 1,5 soat vaqt o'tdi. Xo'sh, jarayonlar qanchalik qizg'in pallaga yetib keldi hozir? Nodirbek Absattarov ayni damda Xitoyning 3-chi raqamli shaxmatchisi Yu Yangi bilan murosasiz bahsda olib bormoqda. Imkoniyat juda ham baland. Nodirbek agarda ketma-ket g'alabalar seriyasini amalga oshiradigan bo'lsa, musobaqada birinchi o'ringa chiqib olishi mumkin bo'ladi. Kechagi g'alabasi ayniqsa Aleksandr Grishuk ustidan juda ham muxlislarga ham juda ham yoqib o'tdi. Bugungisi esa Yu Yangi juda ham qiyin raqib. Ayniqsa u oq donalarda o'ynaganda dunyoni menman degan shaxmatchilari bilan ham qiyinchiliksiz durang qayd eta olgan. Shu o'rinda yana bir savol beraman. Aynan mana shu musobaqaga necha pul qo'yilgan? Mukofot jamg'armasi 166 ming AQSh dollari. Chempion 25 ming AQSh dollariga ega bo'ladi. Aynan mana shu musobaqada nechta chempion bo'ladi? 3-ta guruh mavjud. Demak, birinchisi Masters guruhi, bunda 2700 va undan yuqori reytingli shaxmatchilar. Challengers guruhida esa 2600 va yuqori shaxmatchilar va oxirgisi Futures guruhida, bu 2500 va yuqori shaxmatchilar. Aynan men bilishim bo'yicha bu yerda dunyoning juda ham kuchli shaxmatchilari bilan bahs olib borish mumkin. Xuddi shunday, dunyodagi eng menman degan taniqli unvonga ega bo'lgan shaxmatchilar mavjud. Bulardan sanab o'tishimiz mumkin: Aleksandr Grishuk, Mamedyarov Shahriyar, Yu Yangi, Vidit Santosh Gujarati. Juda ko'plab mana shu kabi nomdor shaxmatchilar o'ynamoqda. Demak, Nodirbek Absattorov bugungi kunda grossmeyster. Nodirbek Absattorov nafaqat grossmeyster, balkim O'zbekistonning eng zo'r shaxmatchisi, dunyodagi 5-chi raqamli shaxmatchi va umid qilamizki, shu yil so'ngiga qadar u dunyoning 1-chi raqamli shaxmatchisiga ham aylanib oladi. Davom etadi. Rahmat amirga. May oyi boshida Makfa brendi butun O'zbekiston bo'ylab keng ko'lamli aksiyani yo'lga qo'ydi va galdagi lavhada aksiya shartlari, uning imkoniyatlari haqida batafsil ma'lumotga ega bo'lasiz. Jurnalistika o'zi nima uchun kerak? Hukumat vakillarga ularning majburiyatlarini eslatish, aholiga esa to'g'ri yo'lni ko'rsatish uchun. Biz ishonchingizni oqlash uchun doim harakatdamiz. Ko'rishguncha salomat bo'ling. Xayr.